yaxshi kayfiyat uchun yaxshi dilkash kerak. Hafta mobaynida siz u bizni qiziqtirgan savollar yuzasidan hafta mehmoniga murojaat qilamiz. Javoblar qiziqmi? Unda bizni tinglashda davom eting. Bu oddiy va samimiy to'lqin. San'at insonlar qalbiga ezgulik yurug'ini olib kiradi. Yaxshi qo'shiq kuy dillarga orom beradi. Ruhiyatingiz tetiklashadi. Fikringiz tiniqlashadi. Juda ko'p elga mashhur san'atkorlar bilan uchrashganimizda, suhbatlashganimizda san'atning noni qattiq ekanligi, mashaqqatli ekanini aytishadi. Shuning uchun ba'zi san'atkorlar farzandlari san'at yo'lini tanlashsa, bu yo'ldan qaytarishga harakat qilishadi. Lekin san'atga qiziquvchi yoshlarimiz ko'p. Taniqli mashhur san'atkor Abdurauf Olimovning kenja o'g'li ham otasi kasbini tanladi va bu sohani tanlab xato qilmadi. Intildi, mehnat qildi, otasining nasihatlarini olib kam bo'lgani yo'q. Dasturimizning bu hafta mehmoni bo'lib kelayotgan Bobur Olimovga bugun shunday savol berdik. Siz ham O'zbekistonda, ham Tojikiston Respublikasida turli tadbirlarda ishtirok etib, san'at shunavandalarga o'zingizning yodingizning qo'shiqlarini kuylab kelyapsiz. Bugun O'zbekistonda san'at sohasiga davlat tomonidan berilayotgan e'tibor, sharoitlar bilan Tojikiston Respublikasidagi yaratilayotgan imkoniyatlar taqqoslab ko'rganmisiz? Farqli tomonlari, o'xshash tomonlari nimada ekan? Tojikistonda ham xuddi shunday. San'atga juda ham qattiq e'tibor beritilgan. Juda ham yangi-yangi teatrlar qurilyapti, yangi-yangi farhanglar qurilyapti. Juda ham hozir talab kuchaygan. Biz mana tojikcha ham ijod qilamiz, o'zbekcha ham ijod qilamiz. Endi Tojikistonda tojik o'zbek xalqi birgamiz, do'st xalqmiz. Shunga mana tadbirlar bo'ladi, tadbirlarda ham borsak, mana hamnafas bo'lib birga ishlaymiz hamisha. Tojikcha qo'shiqlar ham bo'ladi bayramlarda, mana o'zbekcha qo'shiqlar bo'ladi, qirg'izcha qo'shiqlar bo'ladi, qozoqcha qo'shiqlar bo'ladi. Tadbir bayramlarimiz hamisha shunaqa shukuhda o'tadi bizda. Hozir juda ham talab kuchaygan. Oxirgi yillarda juda ham o'zgarishlar bo'ldi. Mana madaniyat vazirliklari borishdi, bu yerdan Tojikiston madaniyat vazirlari kelishdi, bu yerda katta-katta konsertlar bo'ldi, san'at kunlari bo'lib o'tdi. Xalq juda ham xursand yo'llar ochilganiga. Tojikistonda ham, O'zbekistonda ham to'ylarimiz, muxlislarimiz borib, mana xizmatlarni qilyapmiz aytishgan joyga. Tojikiston, O'zbekiston madaniyat tarafdan bordi, keldi ko'p bo'lyapti, uchrashuvlar ko'p bo'lyapti. Bundan albatta xalq manfaat bo'ladi. San'atkorlar bir-biridan o'rganadi. Bu juda ham hamma uchun foyda. Hamma xursand shuning uchun. Yaxshi kayfiyat dastur muxlislariga hamisha sog'lik salomatlik tilayman. O'zim nomimdan, oilamiz nomidan, shetda mana yaxshi kayfiyat dasturini xodimlari nomidan sog'lik salomatlik tilayman. Hamisha xonadonlaringdan qudbaraka arimasin, tinchlik bo'lsin. Tojikiston, O'zbekiston o'rtasidagi do'stlik abadiy bo'lsin. San'atimiz bundan-da gullab yashnasin. Biz san'atkorlar hamisha yaxshi kunlaringda xizmatda bo'laylik. Dasturimizda ataylab Tojikiston Respublikasidan kelib ishtirok etgani uchun ajoyib qo'shiqlari uchun Bobur Olimovga tashakkurimizni bildiramiz. Otasiga o'xshab san'at shunavandalarining ardog'ida bo'lishini tilab qolamiz. Yuragim, yuragim, faqat sen deb urar u, sensiz bir kun yasholmas, yolg'iz seni sevar u. Yuragim, yuragim, faqat sen deb urar u, sensiz bir kun chidolmas, yolg'iz seni suyar u. Yuragim, yuragim, ajringda yonar u, nozlaringdan, qirog'ingdan, ozoringdan tulg'onar u. Jonim seni kel gülüm kel malagim, sensan orzu tilagim, kel to'yib bahra olay muhabbatingdan. Buncha san nozik nihol, qora ko'z oxum sol, dilginam orom olar nigohlaringdan. Kuyingda yona yona, madhingni kuylab yor, bu jahonda sen deb yasharman. Yuragim, yuragim, faqat sen deb urar u, sensiz bir kun yasholmas, yolg'iz seni sevar u. Yuragim, yuragim, faqat sen deb urar u, sensiz bir kun chidolmas, yolg'iz seni suyar u.
yuragim, yuragim Ajringda yomaru Nozlaringdan, firog'ingdan, ozoringdan tulg'onaru Jonim seni Hayotimning erkasi, go'zallar malikasi, yashnagay ishq chamanim gul chiroyingdan. Tovlanib romaylagan, bo'ynimni dor aylagan, o'rgilay qirq konkili zulfilaringdan. Kuyingda yona-yona, madhingni kuylab yor, bu jahonda sen deb yasharman. Yuragim, yuragim, faqat sen deb urar u, sensiz bir kun yasholmas, yolg'iz seni sevar u. Yuragim, yuragim, faqat sen deb urar u, sensiz bir kun chidolmas, yolg'iz seni suyar u. Yuragim, yuragim, ajringda yonar u, nozlaringdan, firog'ingdan, ozoringdan tulg'onar u. Jonim seni Yonarman, kuyarman, hammadan qizg'onarman. Jonim seni